Men Rajabov Nodir, Shovotdanman, yoshim 15da. Bu sohaga qiziqishim sababi Google açıq barcha saytlarga kirgan vaqtda bulan chat yaratilishi, dasturlanishiga qiziqib, bu o'quv markazına geldim. Yoshligimda ko'proq kompyuter o'yinlariga qiziqqanman. Shu sababli ham bu sohaga qiziqishimga sabab bo'lishi mumkin. Hayatta yaxshi inson va yaxshi veb sayt yaratuvchisi bo'lishni xohlayman. Hozirda vaqtimning asosiy qismi kitob o'qish, kompyuterda ishlashda sarflayman. Mening kelajakdagi maqsadim veb sayt, yaxshi veb saytchi bo'lish va bu sohani mukammal egallash va harbiy bo'lish. Mening o'zim atrofimda ustozimga o'xshagan aqlli odamlar bo'lishini xohlayman. Chunki bu insonlar meni kelajakda o'z ustimda ishlashga yordam berishadi.